Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli aktyor, rejissor va ssenarist Hilol Nasimov bu yil 61 yoshni qarshi oldi. Shu munosabat bilan Hilol Nasimovning hayot yo'llarini sizlarga yoritib beramiz. Ushbu aktyorimizning salbiy rollarini ko'rib juda ko'pchilik hayotda ham yoqtirmay qolgan. Ko'pchilik "Eh, shu aktyor juda ham yomon" deb ham qo'yishadi. Aslida bu aktyorlik mahorati bo'lib, aktyor salbiy rollarni maromiga yetkazib o'ynaydi. Shuningdek, aktyor "Aldangan ayol", "Merosxo'r tubanlik" kabi filmlari bilan tomoshabinlarning e'tiboriga tushgan. Hilol Nasimovning onasi "Yo'q, san'atkor bo'lmaysan. San'atda ishlasang sen xor bo'lasan" deb juda ko'p marotaba aytgan. Undan keyin rejissor Bavil Botirov ham "Juda ham yaxshi o'qigan ekansan. San'atda nima qilasan? Boshqa kasbni tanla" degan. Ammo aktyor san'atni qo'lidan tutgan. Hilol Nasimovning rejissorlik ishlarida yaratilgan filmlar insonni yaxshilikka chorlovchi, aldangan, adashgan insonlarni to'g'ri yo'lga boshlovchi filmlardir. Hilol Nasimovning yaratgan filmlari insonni chuqur o'yga toldiradigan, xulosa qiladigan dolzarb mavzular orqali yaratilgandir. Hilol Nasimovga ko'pchilik "Nima uchun filmlarda faqat o'g'lingizga bosh rollarni ishonib topshirasiz?" deb aytishadi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, Hilol Nasimovning o'g'li Fotih Nasimov, u ham aktyor. Hilol Nasimov: "Katta o'g'limni filmlarimga taklif qilmayman, chunki filmdagi obrazga mos bo'lishi kerak. Kichik o'g'lim shu obrazga tushadi. Nima bo'pti shu rolni o'ynasa? Men haqimda gapiruvchilar o'zimga kelib shu gapni aytsin" degan intervyularining birida. Shuningdek, Hilol Nasimov hozirgi kunda kitob o'qimaydigan, badiiy dramaturg kimligini bilmaydigan, filmlarni tahlil qila olmaydigan rejissyorlar 150 qismli seriallar suratga olib, tomoshabinlarga jabr qilayotganligini jon kuyuktirib gapirib o'tadi. Hozir ham Hilol Nasimov qizg'in ijod bilan band. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.